Yigitlar toifasiga kim ustozlik qiladi? Demak, haqiqatni bilish vaqti keldi. Barchaning diqqat e'tiborini ekranga qaratishni iltimos qilmoqchiman. Bu san'atkor millionlab muxlislarga ega. Uning qo'shiqlari hamma joyda yangraydi. O'zbek estradasining ramziga aylanib ulgurgan ism. Haqiqiy san'atkor qanday bo'lishini biladigan inson. Katta sahnalarni ko'rgan ijrochi. Endi u mamlakatning asosiy musiqiy shousida 4-murabbiy sifatida qatnashmoqda. X Factor O'zbekiston sahnasida ilk bor yigitlar toifasining ustozi. Kutib oling. Shohjahon Jo'rayev. Balandroq qarsaklar bilan 4-murabbiyni qarshi olamiz. Shohjahon Jo'rayev. Assalomu alaykum Shohjahon. X Factor shousiga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. X Factor ahli. Sizlarni muborakbod etaman. Zamon tezlashdi. Zamon degani bu vaqt degani. Har narsaning o'z vaqti bor. Shunday ekan, hammamizga Xudo yor bo'lsin. Tashakkur.